Hammaga salom bolalar. Bugun Buldropga 100 ming so'm donat qilib ko'rdim. Bu 923 ta tanga Спасибо. Degan ekan. Bundan endi qancha ko'tarishdi, to'g'risi bilmadim, yo ko'taramiz, yo yediramiz. Biz bunga homiy bo'lmaganmiz. Birinchi bo'lib mana Megalodongami, nima, mega jangga kiraychi. Kirsam, bunda 1539 ta ochkoyim bor ekan. Lekin hozir internetcha слабый roq ishlamayapti. 1539 ta ochkodi. Hozir bosib ko'raman. Qaysini bossam hozir? 50 talik. Yana bitta 50 talik bossak, уже tepada ketyapti, lekin bu yerda nimadirlar bo'lib harakatlanmayapti. O, mana 250 talik bosdim. 50 talikdan дальше bosib yuboraveray. Yana bitta 250 talik bossam, hozir bitta bosib 400 ta qoladi. O, to'kiryapti. Nimadirlar bo'lyapti, lekin bunga tushunmayapman. 50 talik. Yana bitta 50 talik, 50 talik, to'liq 50 talik ham tugaguncha. И 10 talikdan 3 ta bossam, 9 ta otib qolar ekan. Уже men 952-o'rinda ekanman. Oho. 952-o'rin. Keyslarga kiramiz. Bolalar, keyslar mana shu akula ovchisi degan keys. Ko'rdim ikkita video. Hammaga zo'r beryapti ekan. Endi bizga zo'r beradimi, yo'qmi ko'ramiz. Birinchi bittaligimiz. O, мифик parashyut bir tiyinga qimmat ekan, 49 ta. Mayli, mayli. Yana bitta ochib ko'ramiz a. Bunga men homiy bo'lmaganman, и unaqa bunaqa bo'lmagan. Bilmadim men, shansim balandmi, pastmi. Hozircha yediryapti, yaxshi yediryapti, qo'ldan kelgancha yediryapti, dedi. Beshtalik ochamiz. Beshtalikda berar biron nima. O, ultimate 1000 ochko, yaxshi. Uch balans 1100 ekan. Yana bitta beshtalik ochamizmi? Ketdi. Bunda ham bir mingdan oshiqroq berib yuborsa, o, мифик 1700. Yaxshi. 2200 balans. 2200 da hozir yana ochaymikin yo UC kerakda menga ham bir 1,5 mingcha UC kerak hozir. 1,5 ming UCga Mythic Forge'dan bitta kiyim bor, unga ochko yig'ishga harakat qilaman. Bir 7 ta ochkoga olinadi. Hozir bu shu 5 бесплатный lar bitta ochaydi. Sizlar ham shu бесплатный ni ochsanglar bo'ladi. Shunday Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'ysanglar, ammo bu вообще kam beradi. Umuman nima desam bo'ladi? 0.01 berishi mumkin. 0.03 berishi mumkin. Shunaqa beradi. Hozir buni ochaychi, qani? Bunda ham bir 0.03 bersa kerak-ku. Shapkacha. Qani? 0.03 aytdim-ku. Bu faqat 0.03 beradi-yu menimcha. Qaysini ochsam bo'ladi yo UC'ni chiqarib qo'ysammikin deyapman. 2200 ochko UC chiqarish, hozir UC chiqarganim ham yaxshi-da. 1,5 UC'ga bir 3 ta 4 ta toshidan olsam, keyingi videolarda ham yana ancha olamanda hozir. 1000, 1,5 UC nechta tanga bo'ladi? 2000 ta. 1300 ekan. Pastda ham ancha bor ekan. Nechta yozsam bo'ladi? Mingta qilib ko'raychi, mingtaga 660 100, 1890. 1890. Tayda yozib qo'ymas ekan yuziga hammasi qancha ekan. И shuni chiqarib olaveramanmi? To'xtanglar hozir. 980 qilamiz. 660 UC bo'lsa, hozir nima qilsam bo'ladi hozir? Boshqa 1949 qilsammikin? Yo'q, unaqa qilmaymikin deyapman. Shuni qilib yuboraveramanmi? O'zimga ancha yuzi kerak bo'lib qoladi. Shuni bosib yuboraveraman, mayli. Shuni olib qo'ysam, qolganini yana ochamiz. Bu endi 300 tami? Yutkizib yuborsak ham mayli bu 300 tani. O'zimiz kerakli UC da oldik. Qani, bittali ochib ko'ramiz yana shu akuladan. Nima deysizlar, bu akula yaxshi beryapti. Bundan tashqari mana bu chichi vardi. Nechta bu? 36 ta. O'ta yomon ham chichi var deydi. Yana bitta bittali ochamiz. Bunisi, o, bu CSmi nima? Sniper 899 ta. Yaxshi. Nechta? 300 tamiz balans, yana 1000 ta bo'ldi balans. Nima qilamiz? Buni ham chiqarib qo'yaymikin, a? Yo boshqa mana kesga o'taymikin? Qani, o'taychi, buni ikkita videoda ko'rdim, yaxshi berdi. Kiraychi. Hammaga yaxshi bergan кейс menga chichib yuboradi har doimgidek. Qani? Albatta, albatta, ye. Ikki marta ketma-ket ham tushadi. Bitta o'tmaydimi? Bitta мифик beradi chiroyli bo'lib. Yana bitta ochamiz. Yana bitta yediradi zo'r qilib. Ikkita мифик ni orasida bir dona oddiy kiyimga tushib qolganda, beshtalik deb bir nima bermasa chiqaman bundan сразу. Uy, qoyil, qoyil. Gap bo'lishi mumkin emas. 1000 dan 600 ga tushirib qo'ydi. Bir tiyinga qimmat ekan. Internetim ham sal pastroq. Qani, boshqalarga kirib ko'raymikin? To'qqiztaliga kirib ko'raychi, nima berar ekan. Qiziqishga ochib ko'ramiz. Мифик i 474 ekan. Ochil endi. Bu мифик tushishi, voy vo, 0,001% bo'lsa kerak menimcha. 0,73, gapi yo'q. PUBGga kirganim yaxshi ekan bunda. PUBGga kirib olganim yaxshi. Qani, yana akulaga kiraymi? Akula yaxshi berdi-yu, zo'r berib yubordi. Beshtalik yetmas ekan, bittalik ochamiz. Agar ko'proq berib yuborsa, beshtaliga o'tib ketamiz. Bu qani, o, ultimatga o'tmay qoldi, chichivardi. Desam, va 422 ta ekan, yaxshi. Beshtalik ochamiz. Beshtalikda men bilaman, chichib yuboradi hozir. Qani? 654. O, yaxshi berdi. Chichib yubormadi. 10 mi plyus berdi. Bunisida chichib yuboradi, og'alar, javob. Qani, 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 qani. Aytdim-ku, 500 minus. Mayli, endi bittalik ochamiz. Bittalikda o'zi yaxshi beryapti turuvdi. Qani, kiyimga o'tib oldi-ku. Kiyim nechi bu? 26 ta. O'ta go'zal. O'ta o'ta go'zal. 26 yana. 32. Уже balansni oqizib tashladi dedim. Sizlarga hozir balans ko'tarishni zo'r yo'lini o'rgataman. Shunga kirasizlar. 23 dan bitta bosasizlar. Shunday, shunday bosib tashlaysizlar atroflarni. Choq choq qilasizlar. Choq choq qilasizlar. Choq choq qilasizlar buni ham. Shu 135 ta bo'ladi. Bitta olasizlarda. Megalodonga bitta kiramiz hozir yana. И bunga ham bitta bitta olamiz. Oqqizamiz deydi, qani? Albatta, albatta. Yutkazish uchun kiramizku biz, deydimi? Qani? 27 ta, gap yo'q. Вообще ko'p berib yubordi, 27 ta ya. Sizlarga bu nima? 70 tami? 70 dan ko'paytirishni o'rgataman sizlarga, qaranglar. Hozir bu yediradi-da 3 ta. Bundan oldin berdi, bu yediradi. Buning uchun tavakkal bosib yuboramizda. Yediradi desam yedirmadi-yu. Нормальный berib tashlayapti-yu bu. Mana shu bitta bossa, уже nechta bo'lib ketdi bu? 53 ta bo'lib ketibdi 3 tadan. Olaymikin, bosaymikin? Bu joyda o'ylanishni keragi yo'q. Albatta olish kerak dedik-ku. Oldik. Уже nechta? 124 ta. 5 ta yetmas ekanmi Megalodonga? E, internet ham, gap yo'q. Qo'ldan kelgancha chichyapti. 129 ta bo'lsa, 5 ta yetmayapti. 5 ta hozir sizlarga bitta olib beraman, 5 tani. Nechta? To'rttani tikamizda, beshtani olamiz, qarab turing. Bitta, bitta, bitta bosamiz. Ye, ana yediramiz. Qani, buni chiqamiz, to'xtanglar. Boshqa keyslar kiraylikchi, buni kiraylikchi, qani. 5ta, 4ta, 7ta, 5ta qo'ldan kelgancha zo'r berib tashlayapti, derdim. O'zini o'zi qoplamayapti hamki bu. 7ta mana 43ta, bu 43ta. 43ta ham berar ekan bu, gap yo'q. Уже nechta, 50 tani ham tezroq bir nimalarga bosib bosib tugatib tashlaganimizda уже boshqalarga o'tib ko'ramiz. Bu nechta bu? 55 talik bitta ochamiz уже. Skarlni berib yuborsami? O, ikkitadan o'tib ketdi 1400 talikdan. Gap yo'q, 20 ta. Молодцы, уже balans tezroq tugatishga harakat qilyapmiz biz. Chunki kerakli UC chiqarib oldim. 1,5 UC kerak dedim. 1,5 UC oldim. Buni endi shunaqa shunaqa tugatib tashlayman. Tugatib tashlab. Qani, nima bu? Ochilmayapti ham. Arbaletdan o'tib ketdi. Bir tiyinga qimmat narsalar ekanda. Hozir videoda o'chirib qo'ydim. Shaxsiy kabinetga kirsam, 882 talik bizni shlemimiz bor ekan. Buni сразу sotamizda, buni ham ko'timizga tiqamiz dedik. Yana akula ovchisini, shunga kiramiz. И nechtalik ochsam bo'ladi? Bittalik ochaman-da, har doimgidek. Chunki bittalikda tez yediradi. Shunda to'xta. E, to'xtama. 400 ta bo'lardi bunday to'xtaganda. Еще nima qilsam bo'ladi? Buni ham chiqarib qo'yaymikin, a? Yo, chiqarmaymikin, nima qilayki? И chiqarib qo'yganim ham yaxshida, yana bir ming hozir necha yuz, bir 300 yuzmi chiqarib qo'yganim zo'r bo'lardi. 500 yozib ko'raychi, 500 ta 325 yuz chiqarib qo'yaveraman, 490 qilib, 490 bosib 325 chiqarib qo'yaman. Chiqarib qo'ysam, qolganini tez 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 deb tugatishga harakat qilamiz, qo'ldan kelgancha tugatishga harakat qilamiz. Уже bu yedirishni boshladi уже. Bermaslik boshladi, chunki ancha berib qo'ydi-da, ancha berib qo'ydi. Еще yana bitta ochamiz. PUBG'da yuzlarni tushib qolgan bo'lsa, open case boshlaymiz. Yo'q. Так, bolalar, mana yuzlarimiz ham kelibdi. Buni bitta-bitta копировать qilib, midasbuy.comga kirib, shu yerga bitta bosamiz. Shu bergan копировать OK deb bitta bosamiz. Уже bizda mana necha, 30 60 yuz yilmi yechyapti. Uchta akkauntga hozir chiqamiz bundan. Chiqib turib, narigi yuzlar hammasini bitta bitta yechib yechib olaman. Endi buni tezroq qilib olay, video cho'zilib ketmasligi uchun o'tkazib yuboraman buni. Xo'p, bolalar, mana 100 yilni tushirib oldim, 1500 yuz. 1500 yuzda endi aytganimdek, shu Mythic Force'dan uchtami to'rtta kristal olib qo'ysam, keyingi videolarda yana shuncha olib birorta mifik kiyim olib qo'yamanda. Man bunimi olib qo'yaman yo kaska paskalardan, bosh kiyimlardan. А так bular bor ekan, bu ham bor, bu ham bor. Va оружия lardanmi olib qo'yamanda. Hozir buni bitta 500ga otamiz. 500 har doimgidek hech balo bermaydi. И 10 talikdan пропустить bilan bosib tashlaymiz. O, bitta уже. Yana bitta otamiz. O, o, qo'ldan kelgancha chichyapti. Mana bitta 22dan bitta otamizda. Chiqib turib, sizlarga hozir taktikani zo'rini. Mana bular olamiz. Olib turib, bundan ham olib turib. И bundan ham olib turib. Mana taktikani bor bor ishini ko'rsataman. Уже bunda hech balo bermadi-yu menimcha. Bundan keyingisida nimadir beradi, qarab turinglar. Men sezyapman уже. Chop. Nimadir berib yubor. O, bitta kristal. Yo, bu garantmi? Garant shekilli bu. O, nimadir berdi. O kaskani vaqtsiz berib yubordi. Birinchi marta. Uyimiz qilpillab qoldi. Bizda nechta bo'ldi? 3 ta kristal bo'libdi. 3 ta kristal. Keyingi videomizda 4 ta olsak, bitta миф kiyim olib olar ekanmizda. Ularni endi 23 dan otaman, 23 ga otib tashlaymiz. 100 joyiga keldi. Ajoyib qaytma. 3 ta material ochamiz. И 3 ta yo 4 ta, bitta bonus bilan buni ochamiz. Bundan ikkita, sakkizta kaska, bundan beshta quti, bundan beshta bersa kerak. Beshta, beshta, 10 ta, yaxshi. Nimaga kirdim? Fojiaga kiramiz. Kirib nima olaylik? Uchtaga biranmi olaymi yo keyingi videoda миф, миф, миф yo kiyim kiyim olaymikin deyapman-da. Keyingi videoda bir to'rtta olib qo'ysam, birorta kiyim olib qo'yaymikin deyapman. Так, o'zimga yarasha qurollar bor, M24 bor, Uzim bor, Vector bor. Bosh kiyim olaymi yo man maskani olib qo'yaymikin? Sarjina maska ham bor. Kiymayapman-da, ikki свит kiyib olganman. Kaskami? Lekin kaska yaxshi. Undan ko'ra manda mumiyo kelganmidi nimasi? Kichkina mumiyoni shunaqadan otib ko'raychi, qani. Qo'ldan kelgancha chichib bersinchi. O, gap yo'q. Yana bitta kerak tushadi, bu aniq. Aytdim-ku. Уже bu bilan, qani, bu shuni otsam bo'lar ekan u ustiga. Ha, mayli, уже. Xullas, shu bilan videomiz tugaydi, bolalar. Bu videoda ham 60 yuzga qo'yganman. Bu birinchi videoyim и hamma bir aktivlarni zo'r qilib bersanglar, bundan keyin faqat shunaqa videolar qilamiz. Keyin komment yozasizlar, kommentga ID yozib qo'ysanglar, eng ko'p layk yig'gan yoki random tarzda aniqlab 60 yuz yoki 120 yuz tashlab berishga harakat qilaman.